Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Saval. Ayol eriden kuyunu soğup yaşayışını istemezse, yaşayışke mecbur müddüler. Yok ki mecbur imez mi? Eri muamelesinden kuyunu kosa. Kup dilini ağırtsa, ayol nama kılış gerek. Şimdi bu ailevi tecrübeden, yok ki kup şuna kanki savallar kilişli giden, ben bilgenliğim için ayeti yapman, bu nesilte şaşılmazlık gerek. Eri hem hatın hem, iki tam onam. Kuyunu kogendik, dünya közüge karanlık bugendik, yok ki şu bo'ldi tamam oxirgi darajasi shu bundan buyog'iga yashab bo'lmaydi degandek ko'rinaveradi. Shayton shunaqa qilib odam xayoliga olib kelaveradi. Bo'ldi bundan keyin boshqa chora yo'qdek ko'rinadi. Mana shu holatda ham shoshilmaslik kerak. Allohdan xayrlisini so'rashlik kerak. Istihora degan narsa bor. Biz shunaqa hali hech bir maslahatchisi yo'q odam emasmiz. Alhamdulillah mu'min musulmonmiz. Alloh bizga maslahatchimiz. Ya'ni istihora ana shu maslahat degani. Alloh taolodan xayrlisini so'rash. Istihora qilib duo qilsinlar, shu yerda yaxshilik bo'lsa, qoldirgan yaxshilik bo'lmasa ajratib qo'ygin desinlar. Shundan keyin ozroq sabr qilib urinib ko'rsinlar, yashab ketsalar yaxshi. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Va in karihtumuhun fa asa an takrahuhun va yaj'aluhun va yaj'alloh fi va asa an takrahu shay'an va yaj'allohu fi khayran katira." Agar bir ayollaringni yomon ko'rsanglar, gohida qancha narsalarni yomon ko'rasizlarki, Alloh shunda ko'p yaxshiliklar qilib qo'yadi degan. Agar sabr qilsanglar, ya'ni xuddi shunday aksi ham bo'ladi. Agar erlaringni yomon ko'rsanglar ham, gohida qancha narsalarni yomon ko'rasizlarki, lekin Alloh shunda ko'p yaxshiliklarni qilib qo'yishi mumkin. Ya'ni agar sabr qilsanglar degan. Lekin bu narsa agar ko'p takrorlanayotgan bo'lsa, hech masalan yillar mobaynida shunaqa bo'lyapti, hech bu o'zgarmayapti erkak, ayol ham hech shu erga ko'ngli bo'lmayapti. Bu ko'ngli bo'lmasligining sabablari ko'p bo'lishi mumkin. Mana muomaladanmi yoki boshqa. Shunchaki bir masalan ayol bo'lishi mumkinki, shunchaki yoqtirmayapman deydi. Shunchaki. Hech aybi yo'q deydi. Masalan hadisda kelgan. Jad imro'atu Qays ibn Sabit ila Nabiy sollallohu alayhi vasallam faqolat ya Rasululloh inni akrahul kufra fil islam. Wa ma anqusu alayhi fi dinin wala khuluqin. Wala attahimuhu fi dinin wala khuluqin. Sahih Buxoroda kelgan hadis. Sabit ibn Qaysning xotini keladida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytadiki, "Ya Rasululloh, men shu Sabit ibn Qays xotiniman, erimga dinida ham, xulqida ham hech narsani ayb qo'ymayman" deydi. Ya'ni zarracha yomon degan joyim yo'q, yaxshi odam. Dinida ham gap yo'q, xulqida ham gap yo'q, lekin yoqtirmayman men shunchaki. Islomda kofir bo'lishni xohlamayman" deydi. Nima degani? Islomda kofir bo'lish degani. Ya'ni masalan, ayol agar erini yaxshi ko'rmasa, shu yashagisi kelmasa, tabiiyki, hamma narsada erini huquqlarini qoyim qilolmaydi. Oddiy mana bir ovqat pishirib berish bo'lsin, qo'l uchida qiladi. Yaxshi ko'rmaydi chunki. Yoki bir xizmatini qilish bo'lsin, qo'l uchida qiladi. Yoki hattoki to'shagida yotib berish bo'lsa ham shunchaki vazifa tarzida qo'l uchida qiladi. Bu narsalar hammasi erda haqqini qilmaslikka olib keladi. Shuning uchun natijada bu erda haqqini qilmaslik erga nisbatan kofir bo'lish deyiladi. Ana shuni hozir shu ayol aytayapti. Erga kofir bo'lishdi, islomda kofir bo'lishdi men xohlamayman degan Rasululloh tushunadilar. Aytadilarki, Ataruddin alayhi hadiqata, eringa hadiqosini qaytarib berasanmi dedilar. Hadiqosi degani bog'. Ya'ni eri bu ayolga uylanganda mahriga bir bog' bergan bo'ladi. Xurmazor, shuni qaytarib berasanmi dedilar. Xotin aytadiki, ha deydi. Shunda Rasululloh aytadilarki, eriga taloq qilgin dedilar. Bog'ni olganda taloq qilgin dedilar. Ya'ni bunaqangi yashashda foyda yo'q. Chunki ayol ham gunohkor bo'ladi erini haqqini ado qilmasdan. Er ham gunohkor bo'ladi. Ya'ni ayol bunaqa qilib tumtayib yurganligini ko'rgandan keyin tabiiy erkakda ham jahli chiqadi. Uradi, so'kadi, yana muomalasi yomonlashadi. Ikkalasi ham gunohkor bo'ladi. Shu haqida Alloh taolo oyatda aytganki, "Va in xiftum alla yuqima hududalloh fala junaha alayhima fi maftadat bih." Agar qo'rqsanglar, er xotin Allohni hududlarini bir-birlariga nisbatan qoyim qila olmasligidan qo'rqsanglar deydi. Ya'ni erlik haqqini ado qilolmayapti, xotin xotinlik haqqini ado qilolmayapti. Shunaqa holatdan qo'rqsanglar deydi. Gunoh yo'q. Ikkalasiga ham. Agar ayol mahrni qaytarib berib taloq talab qilsa ham deydi. Ya'ni er agar shu paytda o'zicha taloq qilib yuborsa yaxshi. Aslida shunaqa qilish kerak. Ya'ni haqiqatda xotinini ko'rdimi, yaxshi ko'rmayaptimi, uni yashagisi yo'qmi, unda bir baraka chiqishligi qiyin. Agar erkak o'zi xotinini yaxshi ko'rmasdan, lekin sabr qilib yashasa, ana bunda Alloh va'da qilgan baraka. Lekin xotin uni yaxshi ko'rmasa, unda yashash qiyin. Asl erkak shunda javobni berish kerak.
Lekin agar erkak endi menga javobini bermayman desa, ayol shunda mahrini qaytarib berib, xuluq qilishlik deyiladi. Xuluq qilishlikka ham haqqi bor. Endi men takror aytibman, osonlikcha bir oilani buzib o'rayotganim yo'q. Bu narsa qiyin haqiqatdan ham. Ya'ni oilani buzib yuborishlikka targ'ib qo'yotganim yo'q. Yuqorida aytdim men. Oxirgi chorani aytibman. Shunda xuluq qilinadi, oxirgi chora shu. Bunda hech qanday gunoh yoki nonko'rlik qilyapsan degan gap bo'lmaydi. Chunki bir-birini gunohkor qilib yashagandan ko'ra ana shunda hammasi o'zini yo'lini topishligi kerak. Chunki Alloh taolo oyatda aytgan, er-xotin janjallashganda 3-4 bosqichni zikr qilgan. Birinchi shu islohni, keyin uni ham foyda bermasa, ular o'rtasida hakam jo'natishdi. Er tomonidan bir inson, ayol tomonidan bir inson kelishtirish uchun jo'natish. U ham foyda bermasdan ajrashishga majbur bo'lishsa, Alloh taolo oyatda aytganki, "Va iyatafarraqo yughnillahu kullam min sa'ati." Agar ajralishsa, ikkalasini ham Alloh o'z boyligidan behojat qilib qo'yadi degan. Ya'ni bu yerda bu xotindan behojat qilib qo'yadi, bu xotinni bu yerdan behojat qilib qo'yadi. Bu oxirgi chora. Hech yashashda agar imkoni bo'lmasa, Alloh alam.